hurmatli do'stlar biz hozirda New Jerseyda aynan William Henry styuartni uyini olda turibmiz aynan shu inson o'z vaqtida rossiyadan alyaskani sotib olgan 18 oktyabr bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yildan boshlab alyaska rossiya hududidan chiqib aynan amerika qo'shma shtatlari tarkibiga kirgan edi mana shu shartnomani narxi yetti million ikki yuz ming dollar haligacha tarixchilarda savol tug'iladi nima uchun rossiya shunaqangi alyaskaga o'xshagan katta hududni amerikaga bunchalik arzon narxda sotib yuborgan endi buni sabablari juda judayam ko'p lekin eng asosiy sabablardan biri bu alyaskada nihoyatda oltin hamda neft ko'pligi va o'sha paytda amerikadan ko'plab ekspeditorlar tashrif buyurishgan alyaskaga rossiyani demak maxfiy xizmatlariga shunaqa bir ma'lumot yetib borganki agarda hozirda ekspeditorlar kelgan bo'lsa amerika tomonidan demak ertaga bemalol amerikani vayskalari ham kelishi mumkin va u paytda rossiya katta urushga tayyoremas edi shuning uchun bepulga bo'lmasa ham arzonroqqa bo'lsa ham hech bo'lmasam qanaqadir bir daromadga ega bo'lish maqsadida shunchalik arzon narxga alyaskani aynan mana shu genri styuart mana shu yerda yashagan inson orqali amerika qo'shma shtatlariga sotib yuborgan ko'plab tarixchilarda hamisha savol tug'ilardi nima uchun amerika rossiyadan alyaskani sotib olgan chunki u yerda ko'plab oltin bo'lganligi uchunmi yoki neftmi albatta oltin bo'lganligi uchun chunki u paytda bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yillarda neftni faqatgina odamni sog'lig'ini yaxshilash uchun demak ishlatishardi va neftni aptekalarda sotib olsa bo'lardi shuning uchun ham eng asosiy maqsad bu albatta oltin edi wilyam genri styuart amerikani o'n oltinchi prezidenti abram linkoln bilan bitta komandada ishlagan bilasizlarki o'n to'rtinchi aprel bir ming sakkiz yuz oltmish beshinchi yilda prezident linkoln vashingtondagi fort teatrida o'ldirilgan aynan o'sha kuni genri syart o'zini uyida edi va bu yerga jinoyatchi luis Paul kirib keladi va davlat kotibini pichoqlaydi unga yordamga kelgan katta o'g'li frederikni ham pichoqlaydi va uni yordamchisi robinsonni ham natijada xudoga shukur hammasi tirik qoladi va keyinchalik o'sha avram linkoldan keyin bo'ladigan prezident endri jonson ham william genri styuartni aynan o'sha pozitsiyada qoldirib ya'ni amerika qo'shma shtatlarini davlat kotibi pozitsiyasida qoldiradi va bu inson o'z ishini davom ettiradi o'sha uzoq bir ming sakkiz yuz oltmish yettinchi yillarda ham william genri styuartga hamda amerika prezidenti avram linkolga nisbatan juda yam ko'plab tanqid bo'lgan ommaviy axborot vositalari tomonidan nima uchun mana shu alyaskani rossiyadan sotib olishgan lekin vaqt hamda tarix ko'rsatib turibdiki buni foydasi judayam katta va shu kungacha alyaskani amerika qo'shma shtatlariga keltiradigan foydasi judayam katta ushbu videoni avram ninkolni ajoyib bir gaplari bilan tugatmoqchi edim u o'z vaqtida shundoq degan balkim sizni fikringiz menga to'g'ri kelmaydi va u menga umuman yoqmasligi mumkin lekin man butun hayotimni berishga tayyorman siz shu fikrni bemalol erkin ravishda bayon qilishingiz uchun hurmatli do'stlar ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa bitta lake sizlardan o'rgilib ketsin agarda bizni kanalimizga mister otabek tv kanaliga ge, haligacha obuna bo'lmagan bo'lsanglar demak hozirni o'zida de, obuna bo'lishinglarni man iltimos qilaman mister otabek tv ko'rishguncha